Assalomu alaykum, Surxon chorva ishxozlari. Akalar, sotuvga sigir zo'ridan keldi. Порода si eson порода, akalar. Bu sigirimiz ikkinchi qoringa 8 oylik bo'g'iz ekan. Xo'p, bo'ylari ham juda baland. 140, 150 atrofida плюс-минус farqlari bilan, akalar. Xo'p, manzillari Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumanida Yangiyer mahallasida ekan, akalar. Narxiga keladigan bo'lsak, telefonda o'zimiz aytamiz deyishdi. Telefon qilsangiz, batafsil ma'lumot berishadi, akalar. Telefon raqamlari 90 kodi bilan 246 06 92. Aytgancha, akalar, Telegramda ham xuddi shunaqangi sigirlarni joylab boramiz. O'tib obuna bo'lib qo'ysangiz, har kuni yangi e'lonlar kuzatib borasiz. Hammaga rahmat. Assalomu alaykum, Surxon chorva ishxozlari. Akalar, bolali sigir zo'ridan keldi. Juda ham baquvvat, semiz, zo'r qaralgan, akalar. Bu 3-marta tug'ish ekan, akalar. Bolasi urg'ochi, kuniga 10 ta suti bor ekan. Akalar, buni narxini 27,5 million so'm deyishyapti. Ozroq kam bor, akalar. Manzillari Surxondaryo viloyati Sherobod tumanida. Telefon raqamlari 94 kodi bilan 516 01 02. Aloqaga chiqib savdolashib olsangiz bo'ladi, akalar. Sigir yoqqan bo'lsa, bitta layk bosib qo'yamiz, lekin, akalar, boqishga arziydigan sigir ekan o'zi ham. Akalar, bundan tashqari Telegram kanalimizda ham xuddi shunaqangi sigirlarni joylab boramiz. O'tib obuna bo'lib qo'ysangiz, har kuni yangi e'lonlar kuzatib borasiz. Kanalimiz manzili Instagram описание sida yozilgan. Hammaga rahmat. Assalomu alaykum, Surxon chorva ishxozlari. Akalar, toza semental boqaman deganlar uchun zo'ridan keldi. Ona bola sigir. Xo'p, bolasi 11 oylik bo'libdi endi. Onasi 3-tug'ishi ekan. Kuniga 7-8 litr atrofida sut beradi deyishyapti. Buni narxini, akalar, 52 million so'm deyishyapti. Agar alohida olaman desangiz ham savdolashib, kelishib olsangiz bo'ladi. Alohida ham sotiladi, akalar. Buni manzili Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumanida, akalar. Telefon raqamlari 91lik kodi bilan 731 99 09. Aloqaga chiqib savdolashib olsangiz bo'ladi. Akalar, bundan tashqari Telegram kanalimizda ham xuddi shunaqangi semental ho'kiz sigirlar joylab boramiz. O'tib obuna bo'lib qo'ysangiz, har kuni yangi e'lonlarni kuzatib borasiz. Agarda sizda ham sigir bo'lsa, reklama qilishga yordam beramiz. Kanalimiz yoqqan bo'lsa, akalar, bitta like va kommentariyada zo'r yozib keting. Bu biz uchun motivatsiya bo'ladi. Hammaga rahmat.